Умка, ла-ла-ла-ла-ла-лайки меня любят. Voy, esimdan chiqoldi. Qizim, vitamin ichish payti bo'pti, ichib olasanmi salim? Нет, я не буду, он пахнет как рыба. Sizlar ham menga o'xshab farzandlaringizga vitaminli ichirishga qiynalaysizlarmi? Ayniqsa baliq yog'ini. Bu muammoga Ersakda yechim bor. Ersak kompaniyasining tabiiy issiq shokoladi omega, kalsiy va D3 ga to'yingan bo'lib, yurak va miya faoliyatini yaxshilaydi, xotirani mustahkamlaydi va organizmni kerakli bo'lgan vitamin va minerallar bilan ta'minlaydi. Bir stakan issiq sut yoki suvga bir osh qoshiq shokolad kukunini qo'shib aralashtirib, oila a'zolaringiz bilan iste'mol qiling va Ersak bilan sog'lom bo'ling.